O'rtoqlar, man sizlarga 57 ming dollarga Sergelida metroga yaqin joydan zo'r uy topib qo'ydim. Hozir hammasini ko'rsataman. Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Boshpana TV kanalini ko'ryapsizlar. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib olinglar. Sergeli tumanidamiz. 6-A dahasida turibmiz. Mashina bozori shundoqqina orqasi, metroga yaqin. Bolalar mana maydonchasini ko'rsanglar bo'ladi. Bolalar maydonchasi shundoq дом ni yonida, 4-etajda. Hozir birgalikda sizlar bilan chiqib boramiz. Maktab, bog'cha umuman muammosi yo'q. Do'konlar juda ham ko'p, metro yaqin, mashina bozori yaqin. Ipodromga ham ketsangiz bo'ladi, bu yoqdan shaharga kirib ketsangiz ham juda ham qulay lokatsiya. Ko'ryapsizlar, salqin, hozirgi kunda 44 gradus issiq bo'lsa ham, mana salqin, дом i salqini tushib turibdi. Ketdik, birgalikda 4-etajga chiqamiz. Liftlari bor, hamma sharoiti bor. Umumiy yer maydoni 48 kvadrat metr, 2 xona, 3 xona qilishgan ekan. Siz bilan birgalikda ko'ramiz. Narxini boshida aytganim uchun bitta obuna bo'lib, like bosib, kommentariyada yozib qo'yish sizlarga omonat. Kommentariyada qo'llab-quvvatlab turinglar. Aytgancha mani kanalim, eski kanalim yo'q, hozir o'zimda emas, bu yangi kanalim. Obuna bo'lmasdan ko'rayotganlar obuna bo'linglar. Ushbu uy egalarining raqami pastda, har doimgidek. Biz makler emasmiz, ustidan pul ishlamaymiz, bilasizlar. Egalari nomerini qo'yib ketamiz. Agar sizni ham uy joy sotish kerak bo'lsa, tepada nomerim 97 kodi bilan 422 27 75 telefon qilsangiz, borib chiroyli qilib обзор qilib sotilishiga sababchi bo'lib qolamiz. Video описания sida Telegram va Instagram sahifalarimni linklari bor. Ketdik, birgalikda 4-etajga chiqamiz. Bismillahir rohmanir rohim. O'rtoqlar, mana liftga chiqamiz. Lift bor ekan. Ketdik, 4-etaj. O'rtoqlar, 4-etajga chiqdik. 4-etajga chiqishimiz bilan o'ng tarafimizda 10-xonadon ekan va biza to'g'ridagi xonadonga kiramiz. O'zi 3 ta xonadon bo'lar ekan. 10, 11, 12. Biza 11-xonadonga kiramiz. Ketdik, bismillahir rohmanir rohim. Xo'p, kirishimiz bilan koridor bor ekan. Свет larni yoqib qo'yamiz. Bu tarafda o'zini tualet, vannasi bor ekan, санузел i bor ekan. Ko'rsanglar bo'ladi. Remontlari yaxshi, аккуратный, chiroyli turibdi. Xo'p, bu xonamizni umumiy o'tirib choy ichadigan, ovqatlanadigan va zal qilib qo'ysangiz ham bo'ladi. Zal sifatida foydalansangiz ham bo'ladi. Tashqariga qaragan oyna romlari bor ekan. Nimalar qoladi, aka, bu yerda? Shkaf bilan кухонный qoladi. Shkaf bilan кухонный qolar ekan. Xo'p, demak, bu yerda mana kichkina bolalar yotoqxonasini ham shu yerga qilishgan ekan va ichkarida кухонный si bor. Xo'p, kelinglar, birgalikda ko'ramiz. Mana кухонный mebellari, hamma narsasi qoladi. Bu yerda mana o'zini isitish sistemalari ham bor ekan, tashqariga qaragan oyna romlari bor. Mana. Topinglar, bu qaysi bozor? Kommentariyada yozib qoldiringlar sizlarga. Xo'p, har biringlarga shunaqa xonadonlar nasib qilsin. 40 48 kvadrat metr yer maydoniga ega. Ko'ryapsizlar, oshxonalari va kichkina детский xonani ham bu yerga qo'yishgan, 3 xona qilishgan. Xo'p, bu yerda свет yoqa olmadim. Kattalar yotoqxonasi, o'zini eshik, o'zini tashqariga qaragan romlari bor. Mebel texnikalarini bu yerdagina olib ketishadi. O'zingiz kelib joylashib, remontlari zo'r, umuman remont talab emas. Yaxshi, kirib maza qilib yashashga tayyor xonadon. Xullas, 48 kvadrat metr yer maydoniga ega, o'zi umumiy ikki xona. Hozir ko'rdinglar, детский ham qilib qo'yishgan, oshxonaga kiraverishdi. Bemalol bitta farzandinglar yotsa bo'ladi. Yosh oilalar uchun zo'r xonadon. Narxini 57 ming dollar so'rayaptilar. Pastda egalari nomeri, kelishtirib chiroyli narx qilib beraman dedilar. Bemalol telefon qilib aloqaga chiqib, savdolashib, xarid qilib qolsanglar bo'ladi. Sizni ham uy joy sotish kerak bo'lsa, sotiladigan uyingiz bo'lsa, sota olmayotgan bo'lsangiz, maklerga aytdingiz, makler qanchadir vaqtingizni cho'zayotgan bo'lsa, biza o'zingizni nomeringiz bilan auditoriyamizga borib chiroyli qilib uyingizni обзор qilib, xuddi shunaqa video qilib YouTube, Instagram, Telegram sahifalarimizga joylashtiramiz. Odamlar, xarid qilmoqchi bo'lgan odamlar o'zingizga bog'lanadi. Shunaqa uyingizni sotmoqchi bo'lsangiz, tepada nomerim 97 kodi bilan 422 27 75 telefon qiling, o'zim javob beraman. Borib chiroyli qilib обзор qilib, uyingiz sotilishiga sababchi bo'lib qolamiz. Demak, keyingi boshpanalarda shunaqa chiroyli xonadonlarda ko'rishguncha sog' bo'lasizlar. Duo qilib, menga ham shunaqa uylar nasib qilsin deb yozib olgan har bir insonga 2026-yilni o'zida Alloh shunaqa zo'r uylardan nasib qilsin. Sog' bo'linglar.